Hammaga assalomu alaykum. Taqsim qurilish mollari markazining YouTube sahifasiga xush kelibsiz. Ibrohim aka, bilamizki, hozir qish kelyapti va mana shu qishda ko'pchilik yurtdoshlarimizga, ayniqsa Samarqandlik, Bo'g'irlik, Jomboylik, Jizzaxlik yurtdoshlarimizga aynan isitish moslamalari, ya'ni topli pol, radiatorlar, yana nimalar kerak edi qishda? Katyol, topli pol, radiatorlar. Aynan mana shu narsalar bo'yicha ularda kerakli narsalar bor. Bitta mana shunaqa obzor qilib, to'liq bularga ko'rsatib beraylik, narxlarni aytaylik. Undan keyin qaysilarini olishni maslahat berasiz, qaysi firmalarni buradan mana shuni to'liq aytib beraylik bitta. Bo'ldi. Bo'lmasa nimadan boshlaymiz aka? Birinchi katyoldan boshlaymiz. Katyollar. Necha xil turdagi katyolingiz bor o'zi aka? Bizlarda hozir 4 xil katyol turlari mavjud. Yevroxod brendi, Hayatronic, Termoxod, Neo firmasining katyollari bor, Alfaxod. Shular bor hozir katyollardan bizlarda. Qarang, bular nechtalik xonadonlar uchun qanaqasi mos keladi? Bir xonalik, ikki xonalik. Endi asosan 20 kilovat, 26lik, 30lik, 40lik, 50lik deyiladi. Endi qaysi biri? Masalan, mana bu katyolimiz Yevroxod brendiga tegishli 30lik dug' konturni bo'ladi. Ham dush sistemasiga, ham topli pol sistemasiga ishlaydi. Dug' kontur deb ataladi. 30lik deganda 300 kvadratga moslashgan bo'ladi. Demak, mijozlaringiz aka xonadoniga mana shu katyol qilmoqchi bo'lsa, topli pol nimasini qaysi birini maslahat berasiz? Qaysi firmani aynan? Endi bizda asosan bozorimizda ko'pchilik ustalar ham o'rgangan Yevroxod brendining katyollarini ishlatishadi. Demak, Yevroxod brendlarini o'sha katyollarining narxlari bilan tanishtiraylik. Bo'ldi. Mana bu yerda mayda kilovatligi bor, 20 kilovatligi bu asos 200 kvadratlik xonadonlarga tushadi. Dug' konturni bo'ladi, narxi 5.640.000 so'm. Undan sal kattarog'i bor, o'sha 26lik deyiladi. Bu 260 kvadratlik xonadonlarga bo'ladi bu. Bu ham dug' konturi bo'ladi, 6.240.000 so'm. Ekranda narxlar chiqadi. Sizning xonadoningiz aynan shunaqa razmerda bo'lsa agar, sizning xonadoningizga mana shunday to'g'ri keladi. Bemalol Taqsim do'konidan kelib olishlari mumkin. Xuddi shunday. Bundan keyingisi? Bundan keyingisi 30lik bo'ladi. Bu dug' konturni. Buni narxi 8.640.000 so'm. Undan keyin mana bu yerda kondensatsionniy katyolimiz bor. 26lik 8.040.000 so'm. Bu gazni ekonom qilib ishlatadi bu. O'zidan chiqayotgan ugar issiqlikni qayta ishlab, o'sha isitish sistemasiga beradi. Gaz ekonom bo'ladi bunda. Xo'p aka, endi qarang. Masalan, Yevroxod brendini emas, boshqa brendni olmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun boshqa brendni ham o'zini tanishtirib o'taylik. Unda bu yerda bor, Hayatronic brendi bor. Bu asosan mayda xonadonlarga qo'yiladi. Qarang, bu Germaniya texnologiyasi ekan. Xuddi shunday. Bular qayerniki? Xitoy. Bular Xitoy. Xitoy ham. Bu ham Germaniya texnologiyalari asosida Xitoyda ishlab chiqariladi. Bularning narxiga kelsak, bu 16lik mayda xonadonlar uchun asosan domlarga olinadi. 4.140.000 so'm narxi. Bu ham dug' konturni 16lik o'sha 160 kvadratgacha bo'lgan xonadonlarga tavsiya etiladi. Bular kvartiralar uchun asosan moslashgan. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Bularni qanaqadir yana komplektlari bormi? Buni tanishtiraylik. Komplektlari bor. Katyolda o'zida dimoxodi bo'ladi. Ichida stabilizator bor. O'zini reli naprejeniyasi chiqadi. Ular ham sotiladi sizlarda, to'g'rimi? Sotiladi ham. Ko'pchilik katyollarimizning ichida bor shu mahsulot bor. Masalan, bitta ularni ham ko'rsatamizmi? Qanaqa? Mayli. Taqsim do'konida ma'lumot uchun barcha qurilish mollarini sotasiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Ya'ni siz qurilish qilayotgan bo'lsangiz, noldan o'sha qurilishni tugatgunizcha barcha qurilish mollari bor. Aynan qurilish qilayotgan bo'lsangiz, siz o'sha eng hamyonbop narxlarda kelib Taqsim do'konidan barcha qurilish mollarini olishingiz mumkin. Shunday. U yerdan ko'rsatalik bo'lsa. Bo'ldi. Bu yerda bizlarda asosan issiq suv, sovuq suvli turbalarimiz bor. 20lik razmerdan to 63likgacha bor. Narxlari o'sha standart ekan. Masalan, 6.5 ming, 9 ming, menimcha hamma biladi narxlarni. Undan keyin aka topli polni bunday tagida turaveradi-ku, yerini tagiga qo'yadi. O'shandan ham bormi? Bor aka. Ko'rsatalik. Mayli. Bu mahsulotimiz topli pol turbasi bo'ladi. Mana bu joyda ko'rsatilgan topli pol qanday joylarda ishlatiladi, katyolga qanday ulanganligini ko'rish mumkin.
Ibrohim aka qarang, mana bu sistemangizni hovlim bor deylik. Mana shu hovlimga bitta shunaqa sistema qilsam, butun hovliga tortsam bo'ladimi yoki отдельно qilishim kerakmi? Albatta tortsangiz bo'ladi. O'sha hovlingizni nechi kvadratligi hisoblanadi keyin shunga qarab katyol qo'yiladi. Yani ko'pchilikning uyi ikkita blok. Masalan, bu tomonda bitta uy, unda qatorasiga uy qilingan, bu tomoniga shunaqa uy qilingan. Shunaqa bo'ladi. Bo'ladi, uni tortsa bo'ladi albatta. Orasi juda ham uzoq bo'lmasligi kerak, chunki issiqlik energiyasi ko'proq Yetib borish qiyin bo'ladi. Yetib borgancha issiqlik effekti kamroq bo'ladi. Qancha uzoqqa tortsangiz, shuncha issiqlik effekti kamroq bo'lib boradi. Shuning uchun uncha uzoqqa tavsiya etilmaydi. Yaqinroq xonalar bo'lsa, tortib qo'shib ketsa bo'ladi. Ibrohim aka, qaysi xonalarga to'pli pol qilishni maslahat berasiz? Qaysi xonaga to'pli pol qilish kerak? Asosan hollarga, oshxonaga qilsa bo'ladi to'pli pol. Yotoqxonalarga, spalniyalarga ko'proq radiator tavsiya qilinadi. Bu yerga juda issiqlik baland bo'lishi kerak emas. Shuning uchun radiatorlar, qovurg'ali radiatorlar va panelli radiatorlar tavsiya etiladi. Bu radiatorlar sizdan bor, to'g'rimi? Bor. Videoda ko'rinib turamiz. Buni qaysi biri zo'r? Endi issiqlik ko'proq chiqarishiga panelli radiator asosan tavsiya etilyapti hozir. Kvartiralarga ham shunaqa qo'yiladi. Xuddi shunday, issiqlik effekti yuqori. Bu tepadagisi qaysi xonalar uchun? Qovurg'ali radiatorlar. Bu ham ketaveradi yotoqxonalarga, zallarga. Issiqlik lekin bundan nisbatan bunda kamroq bo'ladi, to'g'rimi? Pastdagi. Panellida ko'proq issiqlik. Ibrohim aka, bitta radiatorlarni ham ko'rsatib o'taylik bo'lsa. Radiatorlar bor bizlarda, asosan panelli radiatorlar o'sha 30 ga 40 lik razmeridan, bu degani 30 sm balandligi, eniga 40 sm lik eng mayda razmeri va bular 330 mingdan boshlanadi. Eng katta razmeri 60 sm ga 2 metrgacha bo'ladi razmeri. Ular 2 milliongacha. O'rtada 40 lik razmeri bor, 50 lik razmeri bor. Radiatorni qanaqa turi bo'lmasa, sizlar aynan shuni xuddi shunday bizda barcha assortimentlar bor. Aka, buni narxlari qanaqa bo'lyapti? Narxlari 330 mingdan boshlanadi, 2 milliongacha. Demak, boshqa mana shu radiatorlarni, panellarni o'sha undan keyin to'pli pol jihozlarni olmoqchi bo'lsangiz, bemalol Taksim do'koniga kelib olishlari mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunday. Asosan mijozlaring Taksim do'koniga mijozlar Samarqand shahridan, Bulung'urdan, Jizzaxdan, Jomboydan kelib olishadi. Xuddi shunday. Agar siz ham mana shu atrofda yashasangiz yoki chetroqdan bo'lsangiz, uzoqroqdan dastavka xizmatlari bor yoki kelib Taksim do'konidan olib ketishlaringiz ham mumkin. YouTube sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Sizlarga mana shulardan narxlarni, boshqa qurilish mollarini ham obzor qilib ko'rsatib boramiz.